Assalomu alaykum do'stlar. Siz ATHUS kanaldasiz. Yuqoridagi videoni ko'rgan bo'lsangiz agar, o'zingiz tushunib oldingiz. Hozir biz Premiere Pro'da tekst ishlaymiz. Ana shu tekstni amalga bajaramiz. Videoyimiz kursimiz agar sizga yoqqan bo'lsa, bir nimani o'rgangan bo'lsangiz, like tugmasini bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qonunda biz boshlaymiz. Eng avvalo pronta videoni biz o'zingizga tegishli videoni taymlinga tashlaymiz do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek videoni ko'ramiz. Birinchi mana ushbu videoni ustida endi tekstni yozamiz do'stlar. O'zingiz xohlagan bir tekstni yozsangiz bo'ladi. Biz foto deb yozamiz. Profil tekst tanlaymiz. Ushbu tekstni tanlaymiz. Sal kattalashtiramiz do'stlar. Agar sizga video ko'rsangiz ma'qul bo'ladi. Tekstini effekt bo'limiga o'tamiz da tekstga write on effektini tashlaymiz. Write on. Mana tekstini tashladik. Tekstni ustiga bitta bo'lsamiz da effect control bo'limiga o'tamiz. Pasga o'chamiz do'stlar. Bu yerdan salgina kattalashtiramiz. Mana effektni ko'rish uchun qizil rangni belgilaylik. Boshlanishiga olib kelamiz. Sal kichraytiramiz. Bu yerdan endi bu yerda sekin nomi logotip ustida mana bu yerda tek bosamiz do'stlar, sichqonchamizni olib kelib mana shunday salgina timelineni kattalashtiramiz aniqlashtirishimiz uchun. Bu yerdan ekranni yaqinlashtiramiz do'stlar. Salgina ko'paytirib 75% bo'ladi bizga. Keling, unda boshlaymiz. Birinchi logotipimiz salgina videomizni yuritamiz. Mana shunday. Harakatga keltiramiz. Dastur o'zgina qotyapti. O'zingiz tushunasizdan umiddaman. Videoni bu yerdan yuritaveramiz, bu yerdan belgilaymiz do'stlar. Bu yerdan videoni yuritaveramiz, belgilab ana shunday tekst fon yozib chiqishimiz kerak erinmasdan do'stlar. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek tekstni ham belgilab oldik. Endi nastroykaga o'tamizda, mana bu yerdan Revel Original Image tanlaymiz. Qani tekstimiz ko'ramiz. Mana do'stlar, tekstimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Videodan biror narsa o'rgangan bo'lsangiz, agar like bo'lsang, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bizda yana qiziqarli videolar hali oldinda. Do'stlar, sizlar bilan Shahzodbek bo'ldi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.